Ishonchli sigir olaman deb kutib yurganlarga, bozorga chiqmayman, bozordagi sigirlarga ishonmayman deydiganlarga Pravdani o'zimiz Bobur bilan sigiri срочно zarur bo'lib qolgani uchun sotilyapti. 7 ta suti bor birinchi bolasiga. Yelinlari ham qamalmagan. Shved enasi shved bo'lgan. Mana bu g'unajin bolachasi. Sementaldan qochgan. Gibrid variant. Ustlariga ham e'tibor beramiz. Juda chiroyli g'unajincha. 7 ta suti bor. Agar tomog'idan qarashsa, 8-9 taga javob deyapti. 30 million baho qo'yilyapti. Savdosi bor. Pastdagi raqamlarga telefon qilib, o'zlaringiz kelishib olasizlar. Shoshilamiz, bunday ishonchli sigir kamdan kam chiqadi.